Ketdimi? Ketdi. Asroq ol, ko'rinmayapman men. Kalta va uzunning sarguzashtlari. O! O, o'rta AirPods Pro oldim, bitta eshitay. Katta-yu, haq qo'yaman. O'rtoq, u mana buni qarang, завтрак olaylik. U bir kishiga ham yetmaydi, o'rtoq, men. Normalyu. Ta. Tushunmadim. Ay! Ha, 0.5 bez gaz. Buni sotib tushdi. Aka, aka. Nima bo'lyapti?